qiziriq tumanida nazoratda turgan shaxslar bilan manzilli profilaktik ishlar olib borish hamda ular tomonidan kelgusida jinoyat va huquqbuzarlik sodir etilishining oldini olishga qaratilgan tadbir tashkil etildi tuman hokimligi binosi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tuman hokimi tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i va uning sohaviy xizmatlar bo'yicha o'rinbosarlari va mas'ul tashkilotlar vakillari hamkorligida profilaktik nazoratda turgan shaxslarning muammolarini bartaraf etish choralarini ko'rishdi ma'lumot o'rnida aytish kerakki qizriq tuman mahallalaridagi beshlik ya'ni hokim yordamchisi mahalla fuqarolar yig'ini raisi ayollar faoli profilaktika inspektori hamda yoshlar yetakchilari tomonidan 495 nafar tuman ichki ishlar bo'limi va sog'liqni saqlash idoralari profilaktika hisobida turgan shaxslar uyma uy yurib ularning yashash tarzi daromad manbai va jinoyat keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan muammolari o'rganildi tuman hokimligi binosi viloyat va tuman mutasaddilari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda 83 nafar profilaktika hisobida turgan shaxslarning turli xildagi ya'ni profilaktik hisobdan chiqarish sog'lomlashtirish maqsadida davolash muassasalariga yotqizish fuqarolik pasportini berish oilasidagi nizolarni hal qilish imtiyozli kredit ajratish tibbiy yordam va ishga joylashtirish bilan bog'liq masalalar yechimiga kirishildi muammosi bor har bir profilaktik hisobda turuvchi shaxsni mas'ul idoralarga biriktirilishi bo'yicha manzilli yo'l xaritasi ishlab chiqildi mas'ul idoralar vakillariga profilaktik hisobda turgan shaxslarning bandligini ta'minlash oilalardagi nizolarini hal qilish spirtli ichimlikka ruja qo'ygan shaxslarni davolash muassasasiga joylashtirish orqali ular tomonidan jinoyat sodir etilishining oldi olinishi mumkinligi uqtirildi ta'kidlanganidek kelgusida bu profilaktik tadbirni barcha shahar tumanlarida joriy etish profilaktik hisobda tur shaxslar tomonidan qayta jinoyat va huquqbuzarlik sodir etilishining oldini olishga xizmat qiladi